Deb bildim. Xo'sh, endi biz bugun yana shu mer. Men shu qishloqqa, короче, ishga, yangi yaxshi ishga kirdim. Endi bugundan boshlab mening pullarim ko'p bo'ladi, do'stlar. Xo'sh, hozir biz merni oldiga boray. Menga ishimni aytsin, keyin men ishni qilaman, pulni olaman. Xo'p, do'stlar, ketdik endi biz. Bu uyni men o'zim qurdim, endi nima deysizlar? Oq qayin daraxtidan qurdim. Mana favoralar oldiga olmos blokdan. Mana uyimni ko'rinishi tashqaridan ham yonlari shisha bilan qildim. Meniki afsuski taxtadan-da siz. Merni uyini qaranglar. Izmurud taxtadan. Siz.